Bekatda juda ham katta yangilik bo'pti. Ya'ni kim Ergash ota bilasizlar, to'yxonasi bor. Shu to'yxonani to'g'risida Avtostart o'zini yangi Bekatda filialni ochibdi. Mana malakali domlamiz o'zlari Bekatlarga kelib, shu Bekat xalqiga yengillik bo'lsin deb mana shu yerda filialni ochibdi, domla. Albatta. Avtostart hammaga ma'lum, Avtostart qanaqa talabalar chiqaryapti. To'liq bizda foydalan o'qiyotgan talabalarimiz 100 ga 100 pravalarni olishyapti. Bundan tashqari eksterni kelib tayyorlanganlar ham o'z vaqtida borib imtihon topshirib bittada o'tib ketyapti-da. Shuni hozir mana biz Bekatda filialni ochib qo'ydik. Bunga qiziqqanlar bo'lsa, kelib dokumentlarni topshirib, o'zlari bir sinab o'qib ko'rishlari mumkin. Anaqalar bo'yicha tezlashtirilgan kurslar bo'yicha. Ekspress kurslarimiz bo'yicha yangiliklarimiz juda katta. 1 million so'mga endi ham nazariysini, ham amaliysini shu yerda Avtostart filiallarida tayyorlansangiz bo'ladi. Ekspress kurs 1 million so'm. 1 million so'm. Endi qadrdonlar, mana siz tepa tomondasiz, Minchitordasiz, boshqasi Quvaga borib, sentrga borib o'qib yurmaysiz. Mana akamiz o'zlari Bekatli mana shu yerda gullatib, yashnatib deb olib kelishdi Avtostart filialini. Foydalanarsizlar, gazini bosasizlar, pastga nomerlarni qoldirib qo'yaman, aloqaga chiqib gaplashaverasizlar. Joninglar sog' bo'lsin, rahmat.